Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Ayyominglar muborak bo'lsin. Kimga shunaqa tayyor gullar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga ham chiqaverasizlar. Оптом narxlarda yetkazib beramiz. Profilli, kvadratli, hamma turidan bor. Burchak kazirolarimiz ham bor. Навес larga o'zimizda ishlab chiqarish, полный shunaqa ko'rib turgan detallarimizni hammasini o'zimiz ishlab chiqaramiz. Mana gulli profillar 2 2 dan tortib 1,5 ga 1,5, 3 ga 2, 4 ga 2, 4 ga 4 shunaqa holatlarimiz ham bor. Oldiga полный gul bo'lsa ham, oldi orqasiga gullarimiz bor. Ko'rishni gullarimiz ham bor. Ko'rishni chiroyli chiqadi. Mana aksessuarlarimiz ham bor. Kimga qiziqtirsa, aloqaga chiqaverasizlar. Полный подставка larimiz, закладной larimiz, temirli 4 стенка dan bo'lgani bor. High-tech gullarimiz bor, hammasidan оптом narxlarda qilib beramiz. Xizmatli bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manaqa smali deysizlarmi, darvozaga har turidan bor. Заказ ga ham, tayyor holatda ham bo'ladi. Hamma variantidan, hamma stilidan bor. Sherkarli deysizmi, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Ishingizni chiroyli holatda bitkazib beramiz. Оптом narxda qo'limizdan kelgancha qilib beramiz. Manaqa so'qqalarimiz bor, darvozaga ishlaydigan palasalarimiz bor. Полный o'sha darvozaga, zinaga, ko'cha ограждение ga gullarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Manaqa lazerlarimiz ham bor. Aytgan размер inglarda chiqarib beramiz. 1.3 dan tortib 1.2 стенка gacha chiqarib beramiz. Manzilimizga keladigan bo'lsa, Shamshiboy bozori o'rta darvozadan kiraverganda 633 gul do'kon. Olib borib o'rnatib berish xizmatigacha ham bor. 0 dan 100 gacha полный topshiramiz. Краска, bo'yoq, сварка hammasi ichida bo'ladi.